Bu olası Hasan Boy Dosmatov'ı cenge boşlamadı. Boş öptü. Videonun devam ettiğinden aldım. Uzbekistan'da en şanslı bookmaker Mosbet'ten tavsiye etmekçiydim. Mosbet alkalı her kanda spot, box, MMA, futbolda ama dengizde snap koşuyunuz mümkün. Mosbet saytiga uzkat alkalı pul kırgızış ve pul yeçip alış umman muammosiz ve en muhimi foizsiz. Shuningdek Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar ve cashbacklar omad silkasida qoldirilgan. Omad silkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obязательно kiring ve registratsiyadan o'ting. Ringda 51 kilogramcha bo'lgan. Sof savdo internet markazında dekabr oyi uchun skidkalarimiz boshlandi. Soch soqol chiqazuvchi Minaxidil mahsulotlarining eng original, undan tashqari Samyuon, Genshin, Red Genshin, kichik to'kuvchi Benax tabletka sirop kapsulalari, Alhadi cho'ri timini jinsiy quvvat oshiruvchi prostatani davolaydi. Mana bu vakuumli pompa ham bor. Montering bug'um, astrahandroz, polastrahandrozga qarshi dorilarimiz, protein, gener, hammasi bitsa, amino, hamma-hammasini bizdan topishingiz mumkin. Doimiy klientlar uchun ularga undan ham katta skidkalarimiz bor. Round one. İkinci round. Allah'a
Ladies and gentlemen, the winner of this bout by unanimous decision is the boxer in red corner, representing Andijan region, Hasanboy Dosmatov. Bugungi kunga kelishuvda hakamlarning yakdil qarori bilan Hasanboy